Assalomu alaykum. Xalqaro munosabatlar yangiliklari va tahlili bilan efirda Aspekt teleko'rsatuvi. Bugun ham sizlar bilan tashqi dunyo siyosat maydonidagi voqealarga to'xtalamiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Aprel oyining so'nggi 10 kunligida iste'fo berishini ma'lum qilgan Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan 25 aprel kuni lavozimini tark etdi. Ammo bu qarorni ekspertlar Pashinyanning navbatdagi rejasi deya ta'riflamoqda. Chunki u vazifasidan ketsa-da, bosh vazir vazifasini bajaruvchi lavozimida ishlashi ma'lum bo'ldi. Armaniston Tog'li Qorabog'dagi urushda mag'lub bo'lganidan 5 yarim oy o'tib Pashinyan iste'fo berdi. Ammo Pashinyan otdan tushsa ham egardan tushish niyati yo'q. U iyun oyidagi saylovlarda yana nomzodini qo'yib, g'oliblikni qo'lga kiritishi mumkin. Umuman olganda Pashinyanning iste'fosi mamlakatda muddatdan oldingi parlament saylovlarini o'tkazish uchun kerak. Armaniston konstitutsiyasiga ko'ra parlament tarqatib yuborilishi uchun mamlakat bosh vaziri iste'foga chiqishi zarur. Agar parlament 2 marta yangi bosh vazirni tanlay olmasa, avtomatik ravishda tarqatib yuboriladi va qaytadan saylovlar o'tkaziladi. Yangi bosh vazir parlamentdagi ko'pchilikning ovoziga ega bo'lishi lozim. 2020 yilda biz halokatli voqealarni boshdan kechirdik. Muammolar sabablari va yechimlar haqida deyarli hamma gapirdi. Siyosiy kuchlar, hukumat a'zolari, ziyolilar, ruhoniylar, jamoat tashkilotlari. Endi xalq o'z so'zini aytish va o'tmish hamda bugunga baho berish, kelajak uchun qaror qabul qilish imkoniyatiga ega bo'lishi kerak. Bunda imkoniyat hosil qilish uchun muddatidan oldin parlament saylovlari o'tkaziladi, dedi Pashinyan. Shuningdek, u prezident va siyosiy kuchlar bilan kelishuvga ko'ra konstitutsiyaviy nizomlarni amalga oshirish va parlamentni tarqatib yuborish uchungina iste'fo berganini ham ma'lum qildi. Armaniston qonunchiligiga ko'ra bosh vazir iste'fo berganda hukumat ham to'liq tarkibda iste'fo beradi. Ammo hozirgi hukumat yangisiga qadar vazifalarni bajarishda davom etadi. Pashinyan parlamentdagi muxolifat bilan kelishuvga ko'ra 20-iyun kuni muddatidan oldin parlament saylovlarini o'tkazmoqchi. U bu saylovlarda ham g'olib chiqishni ko'zlagan. Oxirgi marta mamlakat bo'ylab safar qilganida agar xalq unga ishonsa yanada yaxshiroq xizmat qilishga va'da bergan edi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish kerakki, 2020 yilning sentyabr-noyabr oylarida 44 kun davom etgan Qorabog' urushida Armaniston Ozarbayjonga mag'lub bo'lgandan so'ng Pashinyanning obro'si xalq orasida tushib ketgan edi. Mamlakat jamoatchiligi esa 9-noyabr kungi tinchlik kelishuvini mamlakat bosh vaziri tomonidan xalqqa qilingan xiyonat deb hisoblaydi. Jurnalist, muxolif siyosatchi, xalqni har xil yo'lga solishga usta hisoblangan Pashinyan bu saylovlarda ham g'olib chiqishi mumkin. Chunki u va uning mening qadamim bloki muxolifatchilardan ko'ra yaxshiroq mavqega ega. Shuningdek, mamlakat aholisining saylovlarda faolligi ham yuqori emas. So'rovnomalarga ko'ra faqat 40% aholi keyingi saylovda ishtirok etish istagini bildirgan. Siyosiy ekspert Farhod Tolipovning fikricha, bu kabi saylovlar Pashinyanning navbatdagi rejasi va u keyingi saylovlarda ham g'olib chiqish imkoniyatiga ega bo'lishi mumkin. Demak, Pashinyan Armanistonning bosh vaziri iste'foga chiqdi. Bu hodisa ni tushunsa bo'ladi va kutilgan edi. Chunki bu qaror o'z-o'zi bilan qabul qilinmagan edi va Armanistonda sodir bo'lgan siyosiy inqiroz natijasida bo'ldi. Siyosiy inqiroz natijasida Pashinyan iste'foga chiqishga qaror qildi va buni ketidan vazirlar mahkamasi ham hammasi tarqatilinib, endi iyun oyida yangi saylovlar bo'lishi haqida e'lon qilindi. Yangi saylovda Pashinyanning partiyasi uning nomzodini qo'yishini e'lon qildi. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, Pashinyan siyosiy sahnadan butkul ketish niyati yo'q va aksincha aynan siyosiy sohaga, davlat rahbarligiga qaytish niyati bor. Lekin men bu masalani faqatgina mana shu Armanistonda siyosiy inqiroz ro'y berdi deb Pashinyan iste'foga chiqdi va lekin kurash davom etyapti deb tor yondoshmagan holda umuman masalani kengroq yoygan holda umuman siyosiy inqiroz Armanistonda nima sababdan ro'y berdi, nima uchun Pashinyan iste'foga chiqishga qaror qildi deb qo'ysam, agar o'ylaymanki, bu inqirozni yuzaga keltirgan asosiy sabab o'tgan yili Armaniston bilan Ozarbayjon orasida Tog'li Qorabog' ustida sodir bo'lgan urush sabab bo'ldi deb o'ylayman. Va bu urushda bilamiz, Ozarbayjon g'alaba qozondi va Armaniston mag'lubiyatga uchradi. Mana shu faktning o'zi Pashinyanga bir xuddiki salbiy bir ta'sir qilgandek bo'lib, armanlar ko'zida Pashinyanga bir dog' tushdi. Siyosiy arbob sifatida, davlat rahbari sifatida Ozarbayjon bilan bo'lgan urushda
Armaniston yutqizdi. Bu yutqizgan bosh vazir degan bir tamg'a qo'yildi Pashinyanga. Ya'ni mag'lubiyatga uchradi, g'alabani qo'lga kirita olmadi. Toliy qolaboni qo'ldan voy berdi deb aytsak, agar uning obrosi juda keskin ravishda pasayib ketdi. Qanchalik endi bo'lajak saylovlarda Pashinyan g'alaba qozonarkan, albatta siyosiy inqiroz o'zi qanday tus olishiga bog'liq bo'ladi. Va mana shu urush baribir fonda qoladi. Urushdagi natija, urush natijalari baribir o'zini sezdirmay qolmaydi. Lekin qanchalik bunday salbiy obro paydo bo'lmasin Pashinyanda, uning potensiali, ya'ni bo'lajak saylovlarda g'alaba qozonish ehtimoli katta deb o'ylayman. Chunki biz mana shu urushni ham to'xtatishga katta hissa qo'shgan Rossiya Armanistonni qo'llab-quvvatlayapti va Pashinyanni xususan olganda, bosh vazir Pashinyanni ochiq-oydin qo'llab-quvvatlayapti. Shu ma'noda Pashinyanning g'alaba qozonish ehtimoli katta va uning siyosiy raqiblarining shanslari kamroq deb o'ylayman. Shuning uchun ham endi mana shu Rossiya qo'llab-quvvatlar ekan Pashinyanni va bu o'zini sezdirmay qolmaydi bo'lajak saylovlarda. Mani nazarimda Pashinyan g'alaba qozonishi mumkin. Bizda endigi mavzu Putin va Baydenning yozda bo'lib o'tishi kutilayotgan uchrashuvi. Kreml rasman bu uchrashuvga rozilik berdi. Biroq hozircha davlat rahbarlarining qayerda va qaysi sanalarda ko'rishishi noma'lumligicha qolmoqda. Rossiya prezidenti matbuot kotibi Peskovning ta'kidlashicha, yakuniy qarorga erishish uchun yana ko'plab mavzular yuzasidan kelishuvga erishish lozim. Shuningdek, uchrashuv katta ehtimol bilan yoz oylarida bo'lib o'tishi mumkin, deydi u. Oldinroq Avstriya uchrashuv maydoni bo'lishga tayyorligini bildirgan edi, ammo rasmiy Kreml bu masala yuzasidan qat'iy qarorga kelinmaganini aytdi. Ba'zi bir ekspertlarning fikricha, prezidentlar uchrashuvi Baydenning iyun oyida bo'lib o'tadigan NATO sammiti munosabati bilan Yevropaga safari chog'ida o'tkazilishi mumkin. Peskov esa bu haqida fikr bildirdi. Hozirgacha aniq bo'lgan ma'lumotlarga qaraganda, Putin va Bayden uchrashuvi 3-chi mamlakatda bo'lib o'tishi ko'proq haqiqatga yaqin. Chunki AQSh prezidenti aynan shu taklifni bergan. Shuningdek, Bayden prezidentligidagi ilk safarni Yevropaga qiladi. Oq uyning ma'lum qilishicha, tashrif iyun oyida Buyuk Britaniya va Belgiyaga bo'ladi. Bu davlat rahbarining ilk xorijiy safari hisoblanadi. Shu bilan birga prezident 11-13 iyun kunlari Britaniyada bo'lib o'tadigan G7 davlatlari sammitida qatnashadi. Tashrif davomida Baydenning NATO bilan ham qolikka alohida e'tibor qaratishi rejalashtirilyapti. Shuning uchun ham 14 iyun kuni Bayden Britaniyadan Belgiyaga yo'l oladi. Baydenning tashrifiga tayyorgarlik hozirdanoq boshlangan. Tashrif dasturidan Yevropa ittifoqi va Amerika Qo'shma Shtatlari sammiti ham o'rin olgan. Bayden shuningdek Yevropa institutlari rahbarlari bilan ham uchrashuvlar o'tkazishi kutilmoqda. Bayden haqidagi xabarlardan uzoqlashmaymiz. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti 24 aprel kuni arman genotsidini tan olish bo'yicha yozma bayonotini e'lon qildi. Oradan 106 yil o'tgach, ilk bor bu voqea genotsid sifatida AQSh prezidenti tomonidan tilga olindi. Biroq Turkiya rahbariyati bu bayonotdan qattiq g'azabda. Mamlakat prezidenti Erdo'g'on va tashqi ishlar vaziri vaziyatga o'zining salbiy munosabatini bildirdi. Aksariyat tirik qolgan armanlar dunyo bo'ylab, shu jumladan Amerika Qo'shma Shtatlaridan yangi uy va yangi hayot izlashga majbur bo'ldilar. Armaniston xalqi kuch va qat'iyat bilan omon qoldi va o'z jamoasini tikladi. O'nlab yillar davomida armanlar Qo'shma Shtatlarni boyitdi, ammo ular ota-bobolarini bizning qirg'oqlarimizga olib kelgan fojiali tarixni hech qachon unutmaganlar. Biz ularning tarixini sharaflaymiz. Biz bu og'riqni his qilamiz. Biz bu tarixni tan olamiz. Biz buni ayblash uchun emas, balki sodir bo'lgan voqealar boshqa takrorlanmasligi uchun amalga oshiramiz, deya ta'kidladi Bayden. Bungacha ham 1981 yilda AQSh prezidenti Ronald Reagan armanlarga nisbatan olib borilgan siyosatni genotsid deb baholagan, ammo keyinroq balki Turkiyaning bosimi ortidan bu fikrdan qaytgan. Baydenga qadar respublikachi Donald Trump 1915 yil voqealari haqidagi bayonotlarda genotsid so'zini ishlatishdan qochgan. Balki buning ortida ham Turkiya bilan aloqalar yomonlashishining oldini olishga intilish turgandir. Ma'muriyatida Bayden vitse-prezident bo'lib ishlagan Barak Obama ham bu tarifni ishlatmagan. Genotsid deb nomlanayotgan bu deportatsiya va qirg'inlarda Turkiya jami 300 mingdan ortiq armanlar halok bo'lgan deydi-yu, ammo Armaniston ma'lumotlarida bu miqdor 1,5 milliondan ortiq. Xalqaro genotsid olimlari assotsiatsiyasining ma'lum qilishicha, qurbonlar soni Turkiya aytayotgandek kam emas, milliondan oshadi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Bayden
Rasman armanlar genotsidni tan oluvchi bayonot bilan chiqdi. Biroq oradan 100 yildan ortiq vaqt o'tgandan so'ng bu bayonot nima uchun kerak va yana shu narsa aktualki, o'sha voqealarning bugungi kun nuqtai nazardan ta'sirli, ya'ni bog'liqlik jihati nimada? Biz hozir bu kabi savollarga javob olish maqsadida Amerika ovozi teleradio kanali muxbiri Navbahor Imomovaga ulanamiz. Navbahor opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Shohrux. Sizni ko'rib turganimizdan doimgidek xursandmiz. Har doimgidek, men ham, biz ham. Aha. Navbahor opa, so'nggi vaqtlarda sizni ijtimoiy tarmoqlar orqali Washingtonda lolalar qiyg'os gullagan postlar bilan ko'ryapmiz. Xalqaro munosabatlarda ham lolalar qiyg'os gullagan, har tomonda tahlil qiladigan, e'tibor qaratiladigan mavzular anchagina. Keling, gapning post kallasiga o'tamiz. Hammamizga ma'lum, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Biden tomonidan armanlar genotsidi tan olindi. Biroq shu narsa muhimki, bundan oldin biror bir AQSh prezidenti bu voqeani rasman tan olmagan edi. To'g'ri, 1980-yillarda Ronald Reagan bu so'zni ishlatgan, biroq nimadir sabab bilan, balki Turkiyaning bosimi ortidan bu qarordan voz kechgan. Bundan oldingi Trump davrida ham va undan oldingi Obama davrida ham armanlar genotsidi rasman tan olinmagan, ya'ni bu tushuncha ishlatilmagan. Shu narsa qiziq va muhimki, oradan mana 106 yil vaqt o'tgandan so'ng armanlar genotsidining tan olinishi nimaga kerak va bugungi kun nuqtai nazardan bugungi siyosatga buning qanday bog'liqlik jihatlari bor sizningcha? Shohrux, armanlar qirilgan turklar tomonidan, endi Usmoniylar imperiyasi qurayotgan paytda, hozirgi o'sha zamonaviy Turkiya hududida degan xulosani Qo'shma Shtatlar allaqachon qilib bo'lgan o'zi aslida. Bu tan olinish edi, masala hozirgacha. Ya'ni mana hozir o'zingiz ham sanab o'tganingizdek, bir necha prezident Jo Baydengacha, deylik 80-yillarda, 90-yillarda, 2000-yillarda, 2010-yillarda tan olishimiz kerak degan qarorga juda ham yaqin kelgan, lekin olmagan. Eng yaqini balki 2015-yilda bo'lgan, prezident Obama davrida. O'sha paytda xavfsizlik kengashi Oq uydagi endi tan olsak bo'ladi, bizning xavotirga sabab biror bir deylik omilimiz yo'q deb turganida, prezident Obama bunga ko'nmagan, chunki o'sha paytda Suriyadagi urush avjiga chiqayotgan edi va Turkiyaning roli, Amerika bilan hamkorligi, o'ziga xos yordami nihoyatda zarur edi va bilasiz, Turkiyada Qo'shma Shtatlarning havo kuchlari bor, Egey dengizi bo'yidagi injirlik bazasida, endi uncha ko'p emas zobitlar, 1-2 ming orasida borib kelib turishadi. Mana shularni inobatga olib prezident Obama o'sha paytda bunga rozi bo'lmagan. Lekin bilasizmi, Shohrux, har aprel oyida mana shu qatliom eslanganida Washingtonda balki bu safar tan olinar, balki bu safar tan olinar degan bir kutish bo'ladi va mana bu yil endi shunga guvoh bo'ldik. Kongressda ham vakillar palatasi bu borada allaqachon o'zining xulosasiga kelib bo'lgan edi va umuman olganda bu mana hozir siz prezident Biden tan oldi deyapsiz, aslida bu Qo'shma Shtatlarning rasmiy tan olinishi, tan olishi, ya'ni bu aslida, Shohrux, prezident Baydenning shaxsan tan olishi emas, bu Amerika Qo'shma Shtatlarining ham siyosiy jihatdan, ham tarixiy jihatdan mana shu deylik qatliomga mana shunday tamg'a qo'yish, mana shunday nom berishi. Endi bu hozirgi siyosatning ajralmas qismi, ya'ni buning ortida agar Biden ma'muriyatini deylaydigan bo'lsak, birorta bir boshqa o'yin yoki biror bir boshqa bir yashirin maqsad yo'q. Prezident Biden saylanishidan oldin saylov kampaniyasida buni va'da qilgan va mana shu va'dasining ustidan chiqayapti hozir. Qo'shma Shtatlarda 500,000 yaqin arman yashaydi, asosan Kaliforniya shtatida va ular o'ziga to'q qatlam va ular orasida demokratlar juda ham ko'p. Qo'shma Shtatlarda arman lobbisi eng kuchlilaridan, ular doimiy ravishda Washingtonda aynan mana shu genotsid yuzasidan targ'ibot olib borishgan. Ular mana va nihoyat o'z maqsadiga erishdi. Lekin endi Oq uy bu yerda albatta bu masalaning minus va pluslarini ko'rib chiqqan, ya'ni zarari nimadan iborat bo'ladi deb obdon o'ylanishgan va shunday xulosaga kelinganki, hozirgi Turkiya albatta
qarshi bo'ladi, qoralaydi, la'natlaydi, balki Amerikani haqoratlaydi xalqaro sahnada, qaysir jihatdan aloqalar chigallashadi, lekin umuman olganda uzoq muddatni ko'zlaydigan bo'lsak, zarari u qadar yuqori bo'lmaydi. Bugungi kunda Turkiya va Amerika Qo'shma Shtatlari iqtisodiy jihatdan juda ham bir-biriga bog'liq, hattoki ittifoqdosh davlatlar ham deyishimiz mumkin. Bundan tashqari ular bir qancha xalqaro tashkilotlarda, xususan NATOda yuqorida aytib o'tdik, o'ziga ya'ni hamkorlikni amalga oshirib kelmoqda, ya'ni manfaatlar to'qnashadigan nuqtalar anchagina. Bu narsani oq uy siz aytgandek albatta inobatga olgan. Va shu o'rinda yana bir narsaga to'xtalib o'tmoqchi edim. NATO deyildi, ya'ni iyun oyida Baydenning ilk xorijiy tashrifi kutilmoqda va bu Yevropaga, xususan Buyuk Britaniya va Belgiyaga bo'lishi kutilmoqda. Bu haqida xabarlar chiqdi. Sizning ham xabaringiz bor. Britaniyada gigant davlatlar G7 tashkilotining sammitida qatnashadi va Belgiyada NATOning Amerika Qo'shma Shtatlari bilan keyingi munosabatlarni tahlil qilish nuqtai nazaridan uchrashuvlar bo'lib o'tadi va ekspertlar orasida shu holat yuzaga keldiki, Putin bilan qachon uchrashadi? Uchrashuv bo'lishi mumkinmi? Va yana bir parallel ravishda savollar, mulohazalar kelib chiqdiki, Putin bilan ham uchrashuv yoz oylarida bo'lib o'tadi. Demak, NATOga bo'layotgan, NATO bilan bo'ladigan bu uchrashuvning davomida Putin bilan ham uchrashuv bo'lib o'tishi mumkinmi? Umuman olganda, bu uchrashuvlar borasida bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan nimalar ma'lum? Birinchi navbatda shohruh Yevropa bilan aloqalarni tiklash, o'sha Donald Trump paytida sovigan, to'xtab qolgan rishtalarni jonlantirish prezident Biden uchun tashqi siyosatda hatto Afg'onistondan ham ustunroq vazifa. Bu o'ziga mana shunday vazifani belgilagan, ya'ni Yevropadagi ittifoqchilar Amerikaning azaliy sodiq hamkorlari, sheriklari, strategik jihatdan, iqtisodiy jihatdan, madaniy jihatdan, mafkuraviy jihatdan shu bois ular bilan o'sha apoq-chapoqlikni ta'minlab olish zarur. Shu bois ham mana katta yettilik uchrashayotganida va u yerda bo'ladigan muzokaralar, rahbarlar bir-biriga nimalar deyayotganini albatta yaqindan kuzatishimiz kerak. Bu nihoyatda muhim deylik yo'llar bo'ladi va mana hozir prezident Biden Oq uydagi 100 kunini sarhisob qilar ekan va mana shu kunlarda Amerika xalqiga bu borada o'z hisobotini berar ekan, Kongressga murojaat qilar ekan, shuni alohida tilga olyapti. Ya'ni Yevropa Atlantika okeanining ikki tomoni bir-biri bilan hamisha yaqin bo'lishi kerak. Va endi mana shu yaqinlik keyin Rossiyaga nisbatan yoki Xitoyga nisbatan yoki deylik o'sha boshqa Vashington nazarida agressiyaga berilayotgan, repressiyaga berilayotgan davlatlarga nisbatan choralar ko'rishda ham muhim, chunki ittifoqdoshlar bilan bir yoqadan bosh chiqarish kerak, to'g'rimi? Shu bois ham mana Belgiyadagi, Britaniyadagi uchrashuvlar birlamchi masala hozir Oq uy uchun. Endi Rossiya bilan uchrashuv bo'lishi kutilmoqda. Biz hali uning tartibi qanday bo'ladi, tafsilotlari qanday bo'ladi bilmaymiz, qayerda ular uchrashadi masalan, taxminlar bir dunyo, lekin prezident Baydendan eshitayotgan narsamiz, Amerika biror bir davlat bilan dushman bo'lishni xohlamaydi. Biz raqobatchi sifatida har doim maydondamiz. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, u Rossiya bo'ladimi, xoh Xitoy bo'ladi. Mana shu ikki yirik davlat nomini tez-tez eshitasiz tashqi siyosat haqida gap ketganda va biz baribir o'zaro manfaatlarga egamiz. Va o'sha o'zaro manfaatlardan kelib chiqqan holda bir davrada o'tirib baribir til topisha olishimiz kerak degan. Ya'ni prezident Biden, prezident Vladimir Putinga nisbatan shaxsan qanchalik salbiy fikrda bo'lmasin, qoralamasin, masalan, oxirgi mana oylarda, kunlarda bu borada ko'p eshitdik va Rossiya bugungi Rossiyani chuqur ildizotgan avtokratiya deb hisoblamasin va mana Rossiyada bu bilasiz, kuzda prezident saylovlari va mana shu saylovlar oldidan Rossiyada cheklovlar, inson huquqlari yana ham deylik, og'ir ahvolga tushadi. Yana ham bu jamiyat cheklanadi degan xavotirlar hukmron hozir Vashingtonda va bu yerda deylik o'sha lobbichilardan tortib tahlil markazlari, aql markazlari, siyosatdonlar bir dunyo maslahat berish bilan ovora band hozir shu bilan. Lekin va albatta prezident Biden Rossiya uning o'sha tashqi siyosatdagi asosiy e'tiborida bo'ladigan davlatlardan biri deb aytgan. Lekin bir narsada ekspertlar ham hatto Oq uy rasmiylari ham kelishadi, bu degani Vladimir Putin bilan uchrashuv qachon qayerda bo'lmasin
uning ijobiy o'tishidan Amerika manfaatdor. Oldingi sonlarimizda boshqa ekspertlarning ham fikrini olishga harakat qilgan edik. Bu uchrashuv qanchalik bo'lish bo'lmasligi haqiqatga yaqin deb ular ham shunaqa fikr bildirishgandi. Vaziyat shuni taqozo etadi. Ya'ni munosabatlarning bu daraja sovuqlashishi oxir borib ba'bir har bir narsaning oxiri bo'lgan edik. Ikki davlat rahbarlarining uchrashuvi albatta ijobiy tomonga bo'lishi mumkin. Chunki yana bir narsani eslagan edikki, 20-asrning 60-70-yillarida yana shu hozirgi xuddi hozirgi holat AQSh va Rossiya o'rtasidagi munosabatlar o'sha vaqtda endi sobiq Sovet Ittifoqi o'rtasidagi munosabatlar yomon sovuqlashib ketganda aynan davlat rahbarlari uchrashuvi orqali ijobiy natijalarga erishilgan edi Kuba inqirozi davr vaqtlarida. Shunday va Shohruh mana yadroviy arsenalni nazorat qilish bo'yicha ham hozir Amerika va Rossiya jiddiy muzokara olib bormoqda. Ya'ni yangi bir kelishuv ustida gap ketyapti. Ya'ni qanchalik o'sha ziddiyatlar bo'lmasin, kelishmovchiliklar bo'lmasin, mana shunday katta mavzuda baribir tomonlar bir davrada o'tirishga majbur. Navbahora opa, vaqtni vaqtda unumli foydalanish maqsadida yana bir mavzuga to'xtalmoqchiman. Yuqorida siz ham o'z javobingiz davomida Afg'onistonni tilga oldingiz. Hammamizga ma'lum, yaqin kunlarda Amerika prezidenti Biden Afg'oniston bo'yicha o'zining bayonoti bilan chiqdi. Umuman olganda, prezidentning, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining Afg'oniston bilan bog'liq siyosati qanday bo'ladi? Bu bayonotda nimalar deyildi? Lekin bizga shunisi ma'lumki, prezident almashsa-da Amerikaning siyosati ma'lum mintaqalarda va davlatlarda ba'zi bir subyektlarga nisbatan siyosati o'zgarmaydi. Bu safargi bayonot orqali nimalarni ko'ryapsiz? Nimalar o'zgarishi mumkin? Bilasiz, Shohruh, Qo'shma Shtatlar Taliban bilan o'tgan yilning boshida erishilgan kelishuvga ko'ra, 1-maygacha ham askarlarini Afg'oniston zaminidan olib chiqib ketish kerak edi. Lekin bunday bo'lmadi. Shu bois ham ana Taliban norozi va ayni damda Afg'onistondagi o'sha siyosiy taraflar orasida boshlangan tinchlik muzokaralari boshi berk ko'chaga kirib qolgan. 1-maydan boshlab chiqa boshlaymiz dedi prezident Biden va bu jarayon 2021-yilning 11-sentyabrida yakunlanadi. Ya'ni agar e'tibor beradigan bo'lsak, 2021-yilning 11-sentyabridagi o'sha terror hujumlaridan naqd 20 yil o'tib nuqta qo'yiladi bu missiyaga. Ya'ni 20 yillik Amerika tarixida xorijda olib borilgan eng uzoq urush, umuman Amerika tarixidagi eng uzun mojaro bu, o'sha paytda yakunlanadi deb belgilandi va o'zi ayni damda 3000 ga yaqin askari bor va ular allaqachon chiqa boshladi. 1-mayni kutib o'tirmasdanoq va keyin NATO bor, NATO tarkibidagi kuchlar bor. Unga ham Amerika boshliq va ular ham chiqa boshladi chunki ittifoqchilar Amerika bilan birga kirgan, birga chiqib ketmoqchi. Bu qaror qat'iy, endi prezident Baydenning aytishicha va uning administratsiyasi mana doimiy ravishda eslatib turibdi. Pentagon, Shohruh, AQSh Kongressida ham bu masala qizg'in muhokamada va qonunchilar o'ziga xos xavotirda. Ular aytishyaptiki, biz shu paytgacha trillionlab dollar sarmoya qildik, minglab odamni boy berdik u yerda. Shu paytgacha erishgan yutuqlarimizga nima bo'ladi endi? Biz nima uchun ishonyapmiz? Afg'onistonning hozirgi qurolli kuchlari nimaga qodir? Ular mamlakatni himoya qila oladimi? Bizning treninglarimizdan o'tgan, lekin shu paytgacha bizning qanotimiz ostida harakat qilgan. Biz butkul chiqib ketadigan bo'lsak, bazalarni ularga topshirsak, mana hozir bu jarayon boshlangan, harbiy vositalarni ularga beradigan bo'lsak, ular ishni eplay oladimi degan bir savollar berilyapti va birma-bir vazirlar va mana Afg'oniston bo'yicha maxsus elchi Zamay Xalizod ham shu kunlarda borib AQSh Kongressida hisobot berdi va uning aytishicha eplay oladi va eplay olishi kerak. Afg'onistonning oldida bundan boshqa yo'l yo'q va Afg'oniston hukumati ham hozir eplay olamiz albatta, biz o'z kuchlarimizga, harbiy salohiyatimizga ishonamiz deyapti. Ya'ni mana shunday bir vaziyat hozir. Qaror qilindi, lekin xavotir bor va Amerika endi agar o'sha xavotirlar o'z aksini topadigan bo'lsa real hayotda biz nima qila olamiz deya o'ylanmoqda. Ya'ni voqealar rivoji Qo'shma Shtatlarning keyingi qadamlarini ko'rsatib, aniqlashtirib beradi. Navbahor opa, bu borada bizda savollar bisyor anchagina, lekin xabaringiz bor, vaqt chegaralangan, o'zi siz bilan vaqt tez o'tib ketadi. Savollarimizga bergan javoblaringiz uchun tashakkur va ijodingizga omad tilaymiz. Amerika ovozi bilan hamkorlik doim davom etadi. Rahmat. Sog' bo'ling. Ko'rsatuvimiz davom etadi. Qo'shni davlat Qozog'iston Respublikasi birinchi prezidenti Elboshi Nursulton Nazarboyev yana bir lavozimini tark etadigan bo'ldi. U Qozog'iston Xalq Assambleyasi raisi lavozimini amaldagi prezident Qosim Jomart Toqayevga topshirishini ma'lum qildi.
2019 yil 18-mart kuni men prezident lavozimini tark etishimni e'lon qildim. Vaziyat esa 2019 yil konstitutsiyaviy yo'l bilan hal etildi. Men bu qiyin ishga tayyor bo'lgan odamni tanladim va bu qaror to'g'ri bo'lganligi sabab ham tasdiqlandi. Bugun ham navbatdagi qadamimni tashlamoqchiman. Qozog'iston xalq assambleyasi raisi lavozimini ham prezidentga topshirishimni ma'lum qilaman. Biz siz bilan assambleyada qiyin yo'lni bosib o'tdik. Umuman olganda men doim sizlar bilanman, ammo assambleya amaldagi prezident yonida ustun bo'lishi kerak deb o'ylayman. Shuning uchun men boshqarish huquqimni prezident To'qayevga topshiraman, deya nutq so'zladi Nazarboyev assambleyaning 29-sessiyasida. Qozog'iston konstitutsiyasiga ko'ra sobiq prezident xalq assambleyasining umrbod raisiga aylanadi. Ammo Nazarboyev bu huquqni o'z xohishiga ko'ra tark etmoqda. Umuman olganda Nazarboyevning o'z lavozimlarini tark etishi yuridik jihatdan uning ta'sirini kamaytirsa-da, realistik nazariyaga ko'ra uning mamlakatdagi o'rni, obro'-e'tibori va siyosatga aralashuvi kamaygani yo'q. Nazarboyev prezidentlikdan ketgan bo'lsa-da, davlat tadbirlari, sammitlar, xalqaro konferensiyalarda Qozog'iston nomidan qatnashishda davom etmoqda. Holat esa elboshi ekanligi, xalqning hurmati fakti bilan oqlanyapti. Yoki Qozog'istonga kelgan har qanday davlat rahbarlari yoki siyosiy vakillar aksariyat hollarda Nazarboyev bilan ham uchrashadi. Ba'zi ekspertlar Qozog'istondagi bunday boshqaruv shaklini xo'sh hokimiyatchilik deb ham bemalol atamoqda. Bu sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Xalqaro hayot voqealarini biz bilan kuzatishda davom eting. Ekraningizda ko'rinib turgan manzillar orqali ham ko'rsatuvimizni tomosha qilishingiz mumkin. Sizlar bilan studiyada Shohruh Majidov bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.